بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Azizler, Resulümüz aleyhissalatu vesselamın hayatlarını o'rganishda davom etib, u zotning qalbiga xursandchilik kirgan damlar, u zot ajib bir tabassum qilganlarini, kulganlarini, xursand bo'lganlarini eslashni davom etamiz. Shoyatki Alloh taolo Resulümüz aleyhissalatu vesselamning faizli, xursandlik kunlarini bizga eslaganligimiz uchun hayotimizni mana shunday farovon, go'zal qilishlikda bardavom qilsin. Resulümüz aleyhissalatu vesselamning sahobalarini hayotini o'rganganimizda juda ko'plari payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan o'ta yaqin munosabatda bo'lganligini bilamiz. Masalan, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu bir necha yil, ba'zi rivoyatda 9 yil, ba'zida 10 yil deyiladi, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga xizmatkor bo'lganliklari bilan faxrlanadilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu doimiy hamroh bo'lganligini, sohibi g'or, ya'ni g'orda birga o'tirganligini eslab faxrlanadilar. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu esa Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan bitta eshakka minib ketganligini va mana shu bir minib ketishligida bir qancha savollar berganligini eslab faxrlanadilar. Lekin hech qaysi sahoba Nuayman ibn Amr radhiyallohu anhu dek bo'lmagan ekanlar. Bu sahoba o'ziga xos bir fazilat bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalblaridan joy olgan. Bugun mana shu Nuayman radhiyallohu anhu de Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan gaplashganlaridagi ba'zi hazirlarini eshitib hayron bo'lmang. Bu zot Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalbiga faqat xursandchilik kiritishligini xohlagan sahobalardan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu sahoba haqida mana shu Nuayman ibn Amr al-Ansori radhiyallohu anhu haqida gapirib aytardilarki, Nuayman jannatga ham kulib kiradi der ekanlar. Qarang, Nuaymanning hayotidagi bo'lgan voqealarni ba'zilari sahih, ba'zilari sahih bo'lmaganlari ham bor. Mana shu hayotlaridagi voqealarni ba'zilarini bugun eslaylik. Nuayman ibn Amr radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan doim birga bo'lishlikka harakat qilardi. Juda muhabbatlari ziyoda edi. Uhud, Xandaq va boshqa ko'p janglarda birga bo'lgan, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sadoqatli sahobalaridan biri bo'lgan. Ammo mana shu Nuaymanda bir nozik tomoni bo'lgan, u hali aroq harom qilinmasdan turib aroq ichuvchi bo'lgan, mudminul xamr, aroqqa qattiq berilgan bo'lgan mast qiluvchi ichimliklarga. Keyin harom qilingandan keyin ham u o'zini nafsini boshqara olmadimi yoki mana shu yo'lga qattiq berilganmi, ishqilib tez-tez yana mana shu narsani ichadigan bo'lardi. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldiga o'zi kelib, Nuayman radhiyallohu anhu, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men bitta ish qilib qo'ydim, meni jazolash kerak, menga had urish kerak deyardi. Ya'ni o'sha mahalda payg'ambarimiz rasululloh aytdilarki, mana shunday mas qiluvchi ichimlikni ichganlarda orqalariga qamchi bilan savolab tarbiya qilardilar. Kelib aytdilarki, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men mana shunaqa ish qildim, meni bir tarbiya qilib qo'ying dedilar. Rasulimiz alayhisalom uni orqasiga bir narsa bilan had urishlikni buyurdilar. Keyin ketdi. Yana bir necha kundan keyin yana mana shunaqa tez-tez qaytarilaveradi. O'zi kelib aytadi, o'zi jazolang, meni ichib qo'ydim deydida, yana tavba qilib yig'laydida, yana 3-4 kundan keyin ichib yana mast bo'lib qoladi. Yana kelib, ya Rasululloh, men shunday qildim. Oxiri bir kuni Hazrat Umar radhiyallohu anhu jahli chiqdi deya, Rasululloh mana shuni bir yo'l yo'qotib qo'ya qolay dedi. Mana shu ko'p ichaveradigan bo'lib kelgan bo'lsa, shuni oxiriga yetkizib qo'ya qolay deydilar. Payg'ambarimiz rasululloh, yo'q, bunday qilmang. Bu Nuayman ibn Amr radhiyallohu anhu Allohni va uni rasulini yaxshi ko'radi dedilar. Qarangki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni insoniylik, zaifligini e'tiborga olib, tarbiya qilib, uni to'g'ri yo'lga solib boshlab borardilar. Nuayman esa rasulimiz alayhisolatu vasallamning xursand qilib kuldirishda davom etardi. Hattoki qarang, bir kuni payg'ambarimiz alayhisolam sahobalar bilan o'tiruvdi. Nuayman radhiyallohu anhu bozorga kirib, bir qancha narsalarni xarid qilib, mevalarni ichimiz zaytunni baqqoldan, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, mana shuni sizga hadiya qilib olib keldim, shuni yeng. Mana yesangiz xursand bo'laman deb oldilariga qo'yib qo'ydilar. Payg'ambarimiz alayhisolam rosa xursand bo'lib yeb, haligi narsalarda endi Nuayman ibn Amr radhiyallohu anhu hadiya qildi deb sahobalar bilan yeb tugatganlaridan keyin, biroz vaqt o'tgandan keyin bozordan haligi tijoratchi kelibdi-da, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam,
Nuayman sizga de mendan bir qancha narsalar oluvdi, shuni haqqini bermaganida desa, orqasida Nuayman berkinib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab kularmish. Uni ko'rib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, axir sen buni hadiya deb aytuvdingmi desa, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, hadiya qilib olgani pulim qatta, mana menda pul yo'q-ku, men shunchaki shu narsalarni siz yeyishligingizni xohlab olib keluvdim, buni pulini ham o'zingiz to'lab qo'ying deganlarda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam kulib yuborgan ekanlar. Mana shu kulishlariga Nuayman oshiq bo'lganda Rasulimiz alayhissalom kulibdilarda haligi tojirga pullarni bergan ekan. Va bunaqa narsalarni tez-tez qilib turar ekanlar. Bir narsalarni olib kelar ekan, deya Rasululloh mana shuni yeb oling, sizga ilindim hadiya deb berib ketar ekanda, orqasidan keyin mana pulini berib qo'ying deb qo'yar ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalom har safar Nuaymanda bunday ishlariga kular ekanlar. Shuning uchun sahobalar payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamda Nuaymanga bo'lgan munosabatini ko'rib, Nuayman radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning kuldiruvchisi deb qo'yar ekanlar. Mana shunaqa ko'p kuldirganligi hatto shu darajada bo'lganki, azizlar, qarang payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qanchalik darajada fazilatli zot ekanliklarini, kechirimli ekanliklarini, umuman ta'rifga sig'maydigan go'zal husni xulqligini mana shu voqeadan bilishimiz mumkin. Bir kuni bir arobiy payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga tuyada kelib, tuyasini masjiddan tashqarisiga qo'yib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga ba'zi savollarni bergani kirib ketibdilar. Tashqarida Nuayman radhiyallohu anhu va bir qancha sahobalar bor ekan. Ular ataylatdan Nuaymanni sal ilhomlantirgan bo'lib, mana bu tuya ham juda yirgan bo'pti-da, qani edi hozir shuni yesek, sho'rva qilsak, boshqa degan gaplarni gapirsa, Nuayman radhiyallohu anhu, buni so'yaymi, sho'rva qilasizlarmi debdi. Qani shuna qila olasanmi desa, ha deb borib haligi tuyani shunday so'yib, mana uni ko'chadan olib sho'rva qilinglar deb ularga berib yuboribdi-da, bu yoqqa o'tib oldi. Haligi arobiy chiqib qarasa, tuyasi so'yilib yotgan, go'shtlari olingan. Voy dod deb baqirishga tushibdi. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, qarang nima qildilar bular? Bu tuyamni so'yib ketdilar. Endi azizlar, tuya ular uchun juda katta narsa hisoblangan. Hozir tasavvur qiling, bizni minib yurgan bir avto ulovimizdaqa haligi arobiy dod deb qopdi. Nimaga bunday qilishadi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham chiqib sahobalarga, kim qildi bu ishni desa, ular Nuayman debdilar. Qani Nuayman? Huna qochib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqalaridan yuguribdilar, qarang Nuaymanni quvlab. Bir sahobaning uyiga kirib, bir joyga kirib berkinib, payg'ambarimiz alayhisolatu orqalaridan kiribdi-da, bittasiga qarab, qani Nuayman, ko'rmadingmi desa, u ko'rmadim Nuaymanda deb qo'li bilan bundoq ishora qilib ko'rsatib qo'yib, Rasulimiz alayhisolam shundoq borib bekingan joydan tortib chiqib, nima una qilding, kim senga buna qil deb aytdi desa, Nuayman qarab, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ashu qo'li bilan menga ishora qilgan o'zi aytdi bu ishni, ularni aytganini qildim desalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulib yubordilar-da, qo'llarini tuproqda olib, yuziga surkab, boshini silab, haligi joydan chiqib, keyin haligi arobiyni chaqirib, tuyasini pulini nech pul deb, tuyalarini pullarini o'zlari to'lagan ekanlar. Qarangki, Nuayman mana shunaqa bir ajib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni doimo kuldirib yurardi ekan. Hatto ba'zida sahobalar bilan o'tirganda boshqa sahobalar ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib, Nuayman radhiyallohu anhu da qilgan ishlarini aytsalar, Rasulimiz alayhisolatu vasallam hazillashib qilgan gaplarni eshitsa kulardi ekanlar. Shuning uchun Nuayman ibn Amr radhiyallohu anhu da payg'ambarimiz alayhisolam, u Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'radi, u Allohni yaxshi ko'radi, u jannatga ham kulib kiradi deb bejiz aytmagan ekanlar. Demak azizlar, biz ham bu dunyoda yashar ekanmiz, mana shu hayotimizda har xil voqealar bo'lganda ba'zan do'stlarimizni yoki muxlislarimizni ba'zi bir o'zlariga xos bo'lgan hazillarini ham qabul qilishimiz kerak ekanda. Chunki Rasulimiz alayhisolatu vasallam ham qabul qildilar, hatto uni erkalatib kuldilar. Mana bu narsalarni juda jiddiy olmasdan, buni bir yurakdan ekanligini, u faqatgina Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ko'ngillarini xursand qilishlik uchungina aytilgan ekanini bilardilar. Bizda ham ba'zan ba'zi ulamo, ba'zi ustozlarimiz shunaqa bir erkaroq muxlislari, shogirdlari bo'ladi. Ularning ba'zi xatti-harakatini ko'rgan piyodagilar, nega bunaqa qiladi? Bu odob, beodobmi? Nimaga bunaqa deb qoladilar. Ba'zida biz kulib, ha, u endi ham Nuayman radhiyallohu anhu da o'qib, mumkin ustoziga bana shunaqa bir ko'ngillarni olish ma'nosida qilayotgan bo'lsa kerak deb yaxshilikka burib qo'yamiz. Ilohim, hammalarimiz bir-birimizni mana shunday chiroyli muomala bilan yuzimizga tabassum olib kelib yurishligimizni Alloh nasib qilsin. Hammalarimiz bir-birlarimizga qilayotgan muomalamizda albatta odob chegarasidan chiqmasligimizni Alloh nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning go'zal tabassumlarini eshitishlikda davom etamiz. O zotning kulganda yuzlaridan yog'ilgan tabassumida chiqqan nurlarni. Maturidiy rahmatullohi alayhini ta'kidlashlariga ko'ra, amal iymonning sharti emas.
Nima uchun buni aytyapsiz qarang? Til bilan aytib, qalb bilan tasdiqlangan odam mu'min bo'ladi. Bu Imom Maturidiyning bizga o'rgatgan ta'limoti. Lekin hozir internetda da'vatchilar qo'shtirib ochida da'vat qilayotganlar iymonda sharti 3ta deyapti. İmanda şartı 3'te. Dil bilen aytasız, dil bilen tasdiqlaysız. Bu doğru deyipti. Bu üçüncüsü amal kılasız deyipti. Amal kılmasengiz, demek siz hakiki mumun, musulman emassiz deyipti. Amal kılmagan adam da kafir deyipti. Yani namaz okumagan adam kafir deyipti. Kadir götürüp zakat vermegen adam kafir deyipti. Biz aytemiz ki yok birader. Kim dil bilen aytıp kalbi bilen tasdiqlasa bu mumin. Ammo Alloh buyurgan buyruqlarni bajarmasa u kofir bo'lmaydi, u gunohkor bo'ladi. U gunohkor bo'ladi. Mana bu muhim, nima uchun buni aytyapmiz? Chunki o'sha mana chet elda xorijga chiqqan yigitlarimizni boshini aylantirayotganda shu uslubdan foydalanyapti. Hali aytib o'tganimdek, har qanday mu'min musulmonni qo'liga qurol berib, falonchini o'ldir desa, yo'q, qanday qilib endi bu musulmonni o'ldiraman deydi. Va aytadiki bu musulmon emas dedi, amal qilmaydi. Amal qilmagandan keyin otib tashlash kerak dedi. Mana iymonning sharti 3ta dedi. Agar o'sha yigitimiz aqidamizni bilganda edi, yo'q, aqida ilmida til bilan aytib, dil bilan tasdiqlash buyurilgan. Unda bu noto'g'ri bo'lib qoladi siz aytgan aqidangiz deb o'zini olib qochardi. Mana Qur'oni Karimdan o'sha aytgan so'zimizga hujjat keltiramiz. Qarang. Alloh taolo Qur'oni Karimda quyidagicha marhamat qilyapti. Nasta'izu billah. Innal ladina amanu wa amilus solihati wa aqamus solata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Mana oyat. Alloh haqqi azza va jalla aytibdiki, albatta iymon keltirgan, yaxshi amallarni qilgan, namozni barkamol o'qib, zakotni berganlar uchun Parvardigorlarning huzurida maxsus mukofotlar bor. Oyatga e'tiboringizni qarataman muhtaram jamoat. E'tibor bering, bizda o'zbek grammatikamizda virgul degan narsa bor. Virgul qo'ysa, demak bu so'zni davom etib ketyapti. Arab tilida buni atf deydi. Atf deb qo'yadi. Vav bilan qilinadi. Mana shu joyda Alloh taolo ey iymon keltirganlar deb turib orqasidan va solih amal qiluvchilar va namoz o'quvchilar ketyapti. Agar amal iymonni ichida bo'lish kerak bo'lganda ey iymon keltirganlar deb turib amalni yo'q aytmagan bo'lardi alohida qilib. Uni ichida ketayotgan bo'lardi. Agar o'shlar da'vo qilayotgandaqa iymonning shartini ichida amal ham bor deganda ya yuhalladina amanu kifoya qilinardi. Hammalaringiz aqlli insonsiz. Ko'ring, Alloh taolo nima uchun alohida ta'kidlayapti? Ey iymon keltirganlar va amali solih qiluvchilar. Demak, iymon bu alohida narsa, solih amal qilish alohida narsa, namoz alohida narsa, zakot alohida narsa. Buning ajri va mukofoti ham Allohning huzurida deyapti. Lekin biz hech kimga namoz o'qimang deyotganimiz yo'q, Alloh saqlasin. U yerdagilar targ'ib qilyaptiki, bu deydi, mana bu domlalar deydi, O'zbekistondagi saroy mullalari deydi yo bizni. Ular deydi, sizlarni namozdan qaytaradi, ibodatdan qaytaradi, amalni qo'shmaydi deydi. Qanday qilib aytamiz? Biz aytamizki, birodar, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deng, Allohga iymon keltiring, tilingiz bilan ayting, qalbingiz bilan tasdiqlang, mu'min bo'ling. Mu'min bo'ldingizmi? Endi namoz o'qing, ibodatingizni qiling. Bu uchun Allohning buyrug'i, ajri. Lekin buni qilmagan odamni yoppasiga kofir deb aytolmaymiz. Bunga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ruxsat bermaganlar. Qur'on ruxsat bermagan azizlar. Hamma ulamolarimiz fiqdan oldin aqidani oldinga surishgan. Fiq ilmi mana shariatimiz ilmi aytaylik, namozni farzlari, tahorat va hokazolar bo'lsa, lekin ulamolar, mazhab ulamolarimiz o'sha fiq ilmidan oldin aqida ilmini taklif qilishgan. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mazhab boshimiz aytadilarki, aqidada bilimdon bo'lish fiqhiy ahkomlarda bilimdon bo'lishdan afzalroqdir. Birinchi bunda bo'lishlikka taklif berganlar. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi fiqhdan oldin aqida ilmiga buyurilingdik deb aytgan ekanlar. Demak, avval aqida ilmini o'rganishimiz kerak.
ana o'sha aqidani bilmaganligimizdan biz xato qilyapmiz. Aqidani bilmasdan turib har qancha chiroyli ibodat qilsin, har qancha fidoilik ko'rsatsin, aqidasi xato bo'lsa bu noto'g'ri. Chunki mana Sofi Alloyor bobomizni bir baytlarini kattalarimiz ko'p eslab yuradilar. Juda ko'p aytiladi. Sofi Alloyor aytadiki, aqida bilmagan shaytona eldir, agar ming yil amal deb qilsa yildir. Ya'ni aqidani bilmagan odam shaytonga do'st bo'ladi. Ming yil ibodat qilsa ham u ibodati yil shamol o'sib uchib ketaveradi. Chunki u aqidasiz qilyapti. Ana shuning uchun birinchi navbatda o'zimiz ahli sunna va jamoa aqidasi bizni hududlarimizda mana Imom Maturidiy aqidasi bo'ladigan bo'lsa shu mazhabda bo'lsak, buni yaxshi o'rganishimiz va hayotga tatbiq qilishligimiz kerak. Imom Mansur Maturidiy rahmatullohi alayhi ning yo'nalishlariga ko'ra iymon bu til bilan iqror bo'lish va qalb ila tasdiqlashdir. Iymon, aytaraman, til bilan iqror bo'lish va qalb bilan tasdiqlash. Mana shu bilan odam musulmon bo'ldi, mu'min bo'ldi. Til bilan aytadi, qalbi bilan tasdiqlaydi. Ammo lekin til bilan aitsa yo qalbi bilan tasdiqlamasa u mu'min emas. U musulmon emas. Til bilan aytib, qalbi bilan tasdiqlashlik talab qilinadi. Va quyidagi holatlar narsalarga iymon keltirishlik talab qilinadi. Buni avvalda aytib o'tganimdek, demak, Alloh taologa iymon keltirish, uning farishtalariga, kitoblariga, nabiylarga, o'lgandan keyin qayta tirilishga, qadarning yaxshisi ham yomonligi ham Allohdan ekanligiga, oxirat kuniga iymon keltirish, demak, mana shu 7 narsa: amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi va yawmil oxir va qadari xayrihi va sharrihi min Allohi taala va ba'th ba'da al-maut. Buni yodlab yuramiz yoshligimizdan. Mana shu narsalarning ichidan bittasiga shubha bo'lib qolsa ham iymon mukammal bo'lmaydi aslida. Biz hammasiga iymon keltiramiz. Hozir aqidani bilmaganligimizdan ham mana shu iymonimizni kalimasini noto'g'ri talqin qilib foydalanishlik bo'lyapti. Masalan, missionerlar aytayaptiki, sizlar hamma payg'ambarlarga iymon keltirmasanglar, iymoninglar mukammal bo'lmaydi ekan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Demak, sizlar hamma payg'ambarlarga iymon keltirasizlar. Iso alayhisalomni gapini gapirsak, nimaga qabul qilmayapsizlar deyapti. Sodda xalqimiz to'g'ri deyapti. Iso payg'ambar-ku, Musa alayhisalom payg'ambar, nima aytganini qilmaymiz. Aqidani yaxshi bo'lsa, biz aytamizki, biz ularga iymon keltiramiz Allohning payg'ambari deb. Lekin ularning olib kelgan yo'llari bizni payg'ambarimiz alayhisalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin bekor bo'lgan. Biz faqat iymon keltiramiz, ammo amalni Rasulimiz alayhisolatu vasallam olib kelgan dinimizga qilamiz, deyar edi. Mana bu muhim narsa.